ko'p. Akaga gap tashqozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Alloh unga hamd salovat shukronalasin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Buni haqiqiy ustamiz bo'ladi, borlarga shukr. Voy, ana dollarga olish kerak. Adash, adashab shetdi ekan, boriga shukr. Juvonachalar bu sotildimi? Gap yo'q, barakasini ustoz, barakasini bersin. Mehnat qilib, shunchalik olib chiqib, kaptanlar chiqarsin. Boringizga shukr. Yana uni qarang, o, qora chuqkar. Hozirda qora chuqkar, oq chuqkar, chuqkar, mala chuqkar. Adash, endi bularni jiddiy ta'rifini aytib bersiz, bizga aytib bering. Ana, Qozog'istondan kelgan 500 dollarga Ha, 500 dollarga? Salimjonda 300 dollarga. Ha, bu 300 dollar. 1000 deyapti. Hozir, hozir. 8, 28 dollarmi, 1000 dollarmi? Akalar, 10000 dollar aka sal ko'tar, adash. Akalar 10000 dollar. Agar shkozda bo'lsa, 1000 ni bardan o'tasizlar, qochakam ustozga beraverasizlar. Adash, boqqaningizga rahmat. Uni adash ustozni o'zi bo'ladilar, ana. Bollariga shukr. Sog' bo'l ustoz. Biz 1000 mi bo'lishi? 1000 dollarda bo'lishi. Gaplashamiz. Bo'ldi, boringizga shukr. Sog' bo'ling. Nomeringizni bering. Sizga qilishyorsin, tovib olishadi. Adashni nomerini bering bo'lsa. Adash, bering, bering. Men nomerim yo'q. Ya, naqa demaylarda? 1000 dollar deb qo'y, nomerni bermasalar. 90509 509 78 88 88. Boringizga shukr, sog' bo'ling. Videolar muammolar abdo bo'lib rahmat deb lakni bosaringlar.